400 dollar bilan o'z biznesingizni boshlashingiz mumkin yoki bo'lmasa 400 mingina bilan o'z biznesingizni boshlashingiz mumkin. Bu qanaqa biznes? Bu Faberlic kompaniyasi. 20% chegirmada xarid qilasiz. Bu pulingiz o'zingiz bilan ketadi. 400 mingga mahsulot olasiz, yoniga sovg'alarni qo'sha olasiz, chegirmalarga ega bo'lasiz. Hamkor olib kelsangiz, bundan ham siz oylik olish imkoniyatiga egasiz. Bu pul bilan hech qo'rqmasdan ish boshlashingiz mumkin, ya'ni pulingiz o'zingizga qaytib keladi. Lekin boshqa kompaniyalar bor, katta pul bilan ish boshlaydi. 400 dollarlik. Hozirgi kunda 400 dollar, manimcha, juda ham oson emas topish va unaqa insonlar topish ham oson emas. 400 dollarlik hamkor olib kelsangizgina, undan sizga foiz chiqishi mumkin. Lekin tovar yo'q. Agar topa olmasangiz, 400 dollarni как мусор ga tashlagandek bo'lasiz. Qaysi biznesni tanlagan bo'lar edingiz? O'zingiz bilmagan sohani biznesingizni, masalan, mana shunaqa summa bilan bemalol qo'rqmasdan boshlash imkoniyatiga ega.